bizda pulni topish kerak. Ya'ni bizda klientlarga xizmat qilish muhim. Klientning ko'ngli muhim, ko'ngliga qarasangiz pul to'laydi. Lekin sherikning ko'ngliga, xotinning ko'ngliga, uni ko'ngliga, qo'shnining ko'ngliga, qarindoshimning ko'ngliga qarab, biznes ziyonda bo'lsa, men u qarindoshim bilan ham biznes qilishim kerak emas. Akam bilan ham, ukam bilan ham, xotinim bilan ham, jigarim, qo'shnim bilan ham biznes qilishim kerak emas. Ishga ham olishim, ko'ngliga qarashim muhimroq bo'lsa, ishdan bo'shatishim kerak. Bir xil payt bo'ladi, bir xil xodimlaringiz begona aytganingiz qiladi. $500 bersangiz ham rozi, xodimingiz, jiyaningiz bilan qarindoshingiz $1000 bersangiz ham norozi. Ammangiz bolasi, xolangiz bolasi, tog'angiz bolasi, uni bolasi berish kerak, qarjlash kerak. O'zi boyib ketdi, ukasiga hali ham tilaset bermagan. Unaqa emotsiya, undan ko'ra ishlatmay, alohida qo'liga bir $500 bering, sizdan zo'r odam yo'q. Ishlatib har oy $1000 bersangiz ham norozi bo'ladi. Tartib, qoida va hammaga bir xil ishlasa, o'sha joyda o'sadi-da.